Ko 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 ko. Mana ko'ryapsizmi chiqishini? Juda ko'p-da bu. Juda ko'p. Qimirlatmang boshingizni. Boshingizni qimirlatmang. Chiqishda davom etadi. Ko'ryapsizmi qanchalik? Bu kichkina burunga juda ko'plik qiladi-da bu. Oh, hali yana chiqadi. Mana. Hozir spreylar ko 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 deb turing-da shuning uchun. Ayting. Ko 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 deb turing. Ayting, doimiy aytib turing, doimiy. Ayting. Aha. Sprey yozib beraman. Sprey yozib beraman. O'sha sprey sepadida burni ochilgandan keyin burnini qoqib turadi. Burni bitib qolishi kerak emas. Burni bitib qolsa, o'sha burnidagi yiring qulog'iga o'tib ketib qoladi. Ana bo'ldi, mana молодец. Burunlarimiz xudo xohlasa toza bo'ldi. O'sha dorilarni vaqtida qilib, dorilarni vaqtida qilib burunni qoqib turamiz, xo'p? Mana asal qizim salfetka turavering, bo'ldi.